bizga berilgan mana bu uzun algebraik ifodani soddalashtirishimiz kerak mazkur algebraik ifoda 3 ta qavsdan iborat va ular o'zaro qo'shilgan va ayrilgan ko'paytma yo'q shunchaki qavslarni ochishimiz kerak bu yerda qavslarni ochishdan oldin shu narsaga e'tiboringizni qaratmoqchiman qavslar ochilganidan keyin ham mana bu yerda jami 4 xil had hosil bo'ladi ular qanday mana x ning kubi qatnashgan boshqa x ning kubi yo'q ekan endi boshqa rang bilan x ning kvadratini qidiraman mana x ning kvadrati qatnashgan had boshqa x ning kvadrati yo'q ekan keling mana buni ham tagiga ikkita chizib qo'yamiz so'ngra x ning birinchi darajasi ya'ni x ning o'zi qatnashgan hadlar ular uchta ekan mana bu birinchisi mana bu ikkinchisi mana bu esa uchinchisi hamda ozod son ozod son bu x ga ko'paytirilmagan son mana bu minus olti va minus to'rt turibdi de. demak uni boshqa rang bilan ifodalab farqlab qo'yaman demak jami to'rt xil had bor ekan endi qavslarni ochamiz qavslarni ochayotganimizda qavsning oldidagi ya'ni qavsning chap tarafidagi ishoraga qaraymiz mana bu yerda hech qanday ishora yo'q demak bu yerda plus turibdi deb hisoblaymiz agar qavsning oldida plus turgan bo'lsa biz qavsni shunchaki olib tashlashimiz mumkin ichidagi hadlarning ishoralari o'zgarmaydi demak avval x ning kubi mana x ning kubi plus endi 3 x mana o'ziga mos bo'lgan rangda yozaman plus 3 x va ozod son ozod sonimiz bizda -6. shunday o'zi yozildi demak ishorasi o'zgarmadi chunki qavsning oldida plus turgani uchun keyingi qavsning oldida ham plus ishorasi turibdi shuning uchun qavsni olib tashlab qavsning ichidagi hamma narsani boricha xuddi o'zining asl holicha yozib chiqamiz ishoralarini o'zgartirmasdan minus ikki x kvadrat minus ikki x kvadrat plyus ik mana plyus ik va ozod son minus ikki uchinchi qavsga keldik uchinchi qavsning oldida ya'ni chap tarafida minus ishora bor agar qavsning oldida minus ishora qatnashgan bo'lsa qavs ochilganida uning ichidagi hamma hadlarning ishoralari teskarisiga almashadi mana bu 3x uch xning ishorasi aslida plyus ko'rinmayapti yozilmagan bu endi minus uch x bo'ladi qavs ochilganidan so'ng demak minus uch x va mana bu minus 4 endi kavis keyin, plus, to'rt endi qavs ochilganidan keyin plyus to'rt bo'ladi ana endi soddalashtiramiz o'xshash hadlarni x ning kubidan boshqa qatnashmagani uchun x ning kubining o'zi bo'ladi so'ngra x kvadrat ham bittagina shuning uchun o'zini yozamiz minus ikki k kvadrat deb undan keyin iksli hadlarga o'tamiz iksli hadlar mana plyus uch x plyus ik va minus uch ix mana bu plus uch ik hamda minus uch iklar o'zaro qisqarib ketsa plyus ning o'zi qoladi va eng oxirida ozod sonlarni soddalashtiramiz minus olti mana minus olti minus ikki va plus to'rt minus olti minus ikki minus sakkiz bo'ladi unga to'rtni qo'shganimizda minus to'rt hosil bo'ladi demak biz hozir bizga berilgan algebraik ifodani soddalashtirganimizdan so'ng mana bu ko'p xat hosil bo'ladi